Coursera platformasida ism o'zgartirish uchun yuqori o'ng burchakdagi akkauntingiz ustiga bosasiz. Sizga yoyiluvchi menyu ochiladi. Settings menyusini tanlaysiz. Account bo'limidagi full name qismiga o'z ismingizni yozasiz. Ushbu bo'limda siz emailingizni, vaqt mintaqasini va platforma uchun tanlangan tilni o'zgartirishingiz mumkin. Barcha o'zgarishlardan so'ng Save tugmasini bosishni unutmang. So'ng yuqoridagi menyudan My Courses'ni tanlab, yana kurslarga qaytsangiz bo'ladi. Yuqori chap burchakdagi menyudan Courseraning o'zidan IT ta'lim uyushmasiga dasturiga kirishni unutmang.